Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan quloq pardani teshilishi va uni asoratlari, uni oldini olish, operatsiyadan keyin qanaqa reabilitatsiya deydi, uxot qilishlar haqida gaplashamiz. O'zi quloq pardasi bu doimo aytaman, Alloh taolo tomonidan bergan ne'mat hisoblanadi. Chunki biz asosan tashqi muhitni ko'rib, eshitib bog'lanamizda. Ko'pchilik bemorlarda quloq pardasi teshik bo'ladi. Buni ko'pchilik bilmaydi. Ya'ni yoshlikda burun bitgan payti, burunda turli xil o'smalar, burunda turli xil adenoiddan keyingi asoratlar yoki burun bilan quloq o'rtasidagi sluxoy truba, ya'ni eshituv kanal orqali infeksiyalarni o'tib quloq pardani teshilishi va turli xil hayot davomida ortilgan travmalar hisobida teshiladi. Odatda teshilgandan keyin ko'pchilik buni biladi, quloq pardani teshik deydi, lekin eshitishim yaxshi deydi. Lekin eshitish yaxshi bo'lganligi uchun bemorlar bemalol hayot tarzini davom etadi. Aslida bu xato, chunki quloq pardasi eshitish vazifasini bajarmaydi. Quloq pardasi faqat tovushni o'tkazish vazifasini bajaradi va tovushni o'tkazuvchi sistemasi quloq parda teshilgandan birdan pasayib qolmaydi. Yillar o'tgan sari o'rta quloqdagi jarayon, ya'ni o'rta quloqda eshituv suyakchalari chirishi, turli xil narsalar o'sishi natijasida eshitish nerviga ta'sir qilib, eshitishni pasaytiradi. Xo'sh, quloq parda teshilganda yoki teshilishdan keyin nimalar qilish kerak? Avvalo, quloq parda teshilganda hech qachon quloq yuvilmaydi. Ko'pchilik bemorlar oddiy mahalla shifokorlari deydi, o'zimizga o'xshagan doktor, jaydari doktorlar deydi, yuvishga qiziqadi, ya'ni yuvsa yaxshi bo'ladi deb o'ylaydi. Bu xato. Chunki yuvsa ikkilamchi infeksiya qo'shilib, yiringlik jarayoni to'xtamasligiga olib keladi. O'shaning uchun quloq pardasi suvni juda yomon ko'radi. Hech qachon quloq parda yuvilmaydi. Qachon yuviladi? Agar u gribok bo'lib, haqiqatan gribok o'sib, ana vilchirab ketadi, o'shanaqa payt yuvsa yaxshi bo'ladi. Unda yuvganda ham o'zini maxsus eritmalar bilan yuviladi. Ya'ni furasilin bilan yuvilmaydi. Quloq parda teshiladi va bemorlar turli xil dorilarni tomizadi. Quloq parda teshilganda faqat bitta dori bor, Flaxadex esingizdan chiqarmanglar. O'sha dori tomiziladi bir kunda 2-3 mahal. Va quloq parda teshiladi, yiring oqadi, yillar o'tgan sari u yiring bir xilda surunkali formaga o'tadi, bir xilda vaqti bilan oqib to'xtaydi. Bu surunkali o'tgan forma, vaqti bilan o'tgan formasi ikkalasi ham juda yomon. Ya'ni ikkalasida ham quloq parda teshilgan, ikkalasida ham surunkali oqib turibdi. O'shaning uchun darhol buni jarrohlik amaliyot aralashuv tavsiya qilamiz. Ya'ni любой quloq parda teshildimi, u bitmadimi, kichkina teshik, ninani uchida teshik bo'ladimi, albatta u operatsiya qilinadi. Operatsiya qilishdan maqsad quloq pardani tiklash, shu bilan birga eshitishni saqlab qolish va eshitishni ko'taruvchi jarrohlik amaliyoti o'tkaziladi. Hozirgi kunda bu jarrohlik amaliyoti keng miqyosda o'tkaziladi. Ya'ni bizning O'zbekistonda ham o'tkaziladi bu jarrohlik amaliyoti. Ikki xil usulda, ya'ni quloq pardani orqasidan kesib va ichkaridan deymiz, tashqi eshituvdan endoskop yordamida yamash. Bu eng zo'r pikka chiqqan payti hozir, chunki hamma klinikalarda qilinadi, endoskopik timpanoplastika deyiladi. Meni ham o'zimning soham asosan shu endoskopik timpanoplastika. Bu qilishdan maqsad quloqni ikkilamchi infeksiya tushmasligi, eshitishni keyinchalik tushib ketmasligi uchun va atrof muhitdan ajralib qolmasligi uchun qilinadi bu jarrohlik amaliyoti. Yana bitta misol, ko'pchilik bemorlar menga murojaat qiladi, ko'pchilik keladi, haqiqatan ham eshishi juda past, eshitmaydi. Даже bir xil bemorlar apparatni ham eshitmaydi. Bunaqa bemorlar atrof muhitdan ajralib qoladi, chunki odamlar bilan gaplasha olmaydi. Chunki odamlar bilan gapirgan payt ularning gaplarini eshitmagandan keyin ko'pchilik gapirgisi kelmaydi. O'shaning uchun bunaqa odamlar alohida bo'lib qoladi. Xudo asrasin, sizlarda bunaqa bo'lmasin. Qisqasi, jarrohlik amaliyoti o'tkazish kerak. Ya'ni bu jarrohlik amaliyotini endoskop yordamida maxsus texnika, maxsus apparatlar va instrumentlar yordamida xirurg jarrohlik amaliyotiga olib boradi. Jarrohlik amaliyoti o'tkazish uchun ko'rsatmalar bo'ladi. Ya'ni birinchi eng katta ko'rsatma bu quloq pardasi teshilgan va uzoq vaqt, ya'ni 20 kun, 25 kun davomida oqmagan bo'lishi kerak. Bir xil bemorlar keladi, quloq pardasi kecha oqib qolgan, operatsiya qilib bering deydi. Yo'q, ular operatsiya qilinmaydi. Kamida 10 kun, 15 kun lechina oladi. Quloq parda quruq bo'ladi, keyin operatsiya qilinadi. Ikkinchisi, qon kasalliklari bo'lishi kerak emas. Ya'ni surunkali kasalliklar deydi. Surunkali qon ivishi bilan bog'liq bir xil bemorlarda leykoz kasalliklar bo'ladi. Keyin yurak kasalliklari bo'lishi kerak emas. Eng ko'p savol beradigan bemorlar necha yoshdan boshlab qilinadi deyiladi. Quloq operatsiyasi shaxsan menda 3 yoshdan boshlab 80-85 yoshgacha jarrohlik amaliyoti o'tkazganman. Shunaqa bemorlarim ham bor. Hozirgi kunda yaxshi, Alloh bilan alhamdulillah. O'shaning uchun ham bemorlarga tavsiya qilaman. Tashqi eshituv yo'li keng bo'lsa, quloq parda oqmagan bo'lsa, eshitish nervi jarohatlanmagan bo'lsa, ya'ni karlik kuzatilmagan bo'lsa, quloq pardani yama olsa bo'ladi. Ya'ni operatsiya qilsa bo'ladi. 5 yoshdan boshlab boringki 80 yoshgacha. Ya'ni 70 yoshli otaxon yaxshi eshitmayman, bo'ldi shu bilan men eshitishim yo'qoladigan gap xato. Teshik bormi, u yamaladi. Operatsiya ikki xil usuldan, ya'ni narkozda va uxlatib qilinadi. Ko'pchilik bemorlar buni individual tanlanadi, ya'ni bir xil bemorlarda narkozda ham qilsa bo'ladi, mesni, ya'ni uxlatmasdan qilsa ham bo'ladi. Shu bugun men o'zimda ikkita hodisa kuzatildi. Birinchisi 75 yoshli onaxonimiz mesnida qildik. Hech qanaqa narkozsiz 1 soat davom etdi. Ikkinchisi bir Tojikistondan bir bemorimiz keldi. Ularni narkozda qildik. 100% uxlatdik, chunki u bemor shuni xohladi. Ikkalasida ham maqsad bitta, jarrohlik amaliyoti, ya'ni quloq pardani tiklash. Operatsiya o'rtacha hisobda yana ko'p savol beradi, bemor necha soat davom etadi? 1 soatdan 4 soat, 5 soatgacha cho'zilishi mumkin. 5 soatgacha cho'zilgan bemorlar ham bo'lgan, 40 minutda qilgan bemorlarimiz ham bo'lgan. Hammasi operatsiya davomiyligi ichkaridagi jarayonga ko'proq bog'liq. Ya'ni bir xil bemorlarda quloq pardasi teshik bo'ladi, ichkariga kirsak o'rta quloqda timpanoskleroz yoki timpanofibroz bo'ladi, suyakchalar qotib yotibdi, suyakchalarni alishtirish kerak. Jarrohlik amaliyoti yana cho'zilib ketadi. 2 soatda mo'ljallab kirsak 4 soatga chiqamiz. Shunaqa qilib jarrohlik amaliyoti o'tkaziladi. Jarrohlik amaliyotini tushuntirdim, necha yoshdan boshlab, qachon qilishini va qanaqa holatlarda. Endi operatsiyadan keyin bemorlar 1 kundan 2 kungacha yotadi. 2 kun protez qo'yilsa, ya'ni eshituv suyakchalari qotib qolsa,
protez qo'yamiz. Bu protez butun umrga qo'yiladi. Bir xil bemorlar aytadi, protez qo'ygandan keyin samolyotda ucha olmaymanmi, chiylab qolmaydimi deydi. Yo'q, bizning protezda chiylamaydi. Bu protezda mahsuloti titanoviy bo'ladi va teflon bo'ladi. Bu hech qanaqa o'sha chegaradan o'tayotgan paytda xalaqit bermaydi va uni maxsus pasporti bo'ladi. Biz bemorlar o'ziga beramiz pasportini. Shtobi bilsinki yoki boshqa vrachga borgan payti haqiqatan ham shu jarrohlik amaliyoti o'tkazildi, shu protez qo'yilganligi haqida to'liq ma'lumot yetkaziladi. Operatsiyadan keyin buni perivaskasi undan qiyin emas. Endoskopik timpanoplastika haqida sizlar bilan gaplashamiz hozir. Endoskopik timpanoplastika tashqi eshituvdan qilinganligi uchun perivaskasi bir kunda bir mahal uy sharoitida o'zingiz ham qilsangiz bo'ladi. 3 kuncha perivaska qilinadi, shu bilan quloq ochiq turadi. Bemor 2 kundan keyin ishga chiqsa ham bo'ladi, uy yumushlarini qilsa ham bo'ladi, turmush tarzini bemor davom ettirsa bo'ladi. Operatsiyadan keyin bir xil bemorlar savol beradi, cho'milish mumkinmi, samolyotga uchish mumkinmi? Qilish bo'lmaydigan narsalar bor. Ya'ni birinchisi, samolyotga uchish mumkin emas 3 oydan 6 oygacha. Ikkinchisi, quloqqa suv kirish kerak emas, cho'milganda vazelin tampon tiqib cho'milish kerak. Shtobi quloqqa suv kirib ketsa, u ikkilamchi infeksiya tushib, qo'yilgan pardamizga jarohat yetkazib qo'yishi mumkin. Va uchinchisi, ko'pchilik bemorlar asosan bizda qishloqlardan, viloyatlardan keladi. O'shaning uchun ularda uy sharoitida ko'pchilik non yopadi, onaxonlarimiz, opalarimiz, singillarimiz. O'shaning uchun non yopishni ham biz 6 oygacha cheklaymiz. Yaqinda bir bemor keldi, o'zimda operatsiya bo'lgan. Ancha ham internet tarmog'ida meni kuzatadi. Quloq operatsiya bo'libdi, qo'shnimiz non yopib beryapti. Qachongacha bunaqa bo'ladi, doktor? Bunaqa bilan gapiryapti. Jahl chiqqan bilan erkak kishi to'g'ri, baribir noqulaylik. Chunki qo'shnisi chiqib non yopib bersa, non yopib berish 6 oydan keyin ruxsat beramiz. 6 oygacha non yopish mumkin emas. Bu men o'ylab chiqargan qaror emas. Bu dunyo standartlarida bor. Mana shuna olovga yaqinlashish mumkin emas, samolyotga uchish mumkin emas. Chunki qilingan mehnat bir pul bo'ladi, qo'pol aytganda. O'shaning uchun siz to'g'ri tushuninglar, baribir ko'rib tursa mana videodan operatsiya bo'lgan bemorlar sal jiddiyroq qarash kerak. Operatsiya bo'ldi, shu bilan quloq parda bitta eshish zo'r bo'ladi degani emas. Orada shunaqa holatlar bo'ladi, bir xil bemorlarda biz o'zimiz xohlamaymiz. Parda tushib qoladi, eshish pasayib qoladi. Shunaqa bemorlarimiz ham bor. Shunaqa holatlar kuzatiladi. O'shaning uchun jiddiyroq bo'lish kerak va doktor aytganini qat'iy amalga oshirsa-da, inshaalloh manfaatli bo'ladi hammalarga. Bugun sizlar bilan menimcha shu joyda to'xtatamiz qisqacha. Timpanoplastika, ya'ni endoskopik timpanoplastika quloq pardasini yamash to'g'risida qisqacha ma'lumot berdim. Agar sizlarga nimadir qiziq bo'lsa, kommentariyada o'sha mavzuni yozsanglar, albatta men sizlarga keyingi videolarimda o'shani olib chiqishga harakat qilaman.